Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Moskva shahrida ishlab yurgan hamyurtlarimiz, har kuni qulay va ishonchli bo'lgan avtobuslarimiz O'zbekistonga qatnayapti. Bemalol ekranda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olishingiz mumkin. Российский raqamimiz +7 909 942 25 25. O'zbekiston raqamimiz esa 95lik kodi bilan 678 61 11 raqamlari orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy yozdirishingiz mumkin. Dokumentida muammosi bor vatandoshlarimizni ham muammosiz olib ketamiz. Sizlar ham bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zinglarga joy yozdiringlar. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar, eng ishonchli hamda sifatli xizmatlar bizda.